Qarab 삽니다. Geçiriyor mu? Kecha Faruk sakin üstaz başlardan. Ne, Şey. Tamam. Geç geç. Miras boydan üstaz başlardan. Açılgan boy çiçeğim, yıldızlarda saçılgan boy çiçeğim. Kadar. Gülüm kaydan aldı, yüreğimden muhabbet kıyım saldı. Çiçeğim karabaş boy çiçeğim, yıldızlarda saçılgan boy çiçeğim. Çiçeğim karabaş boy çiçeğim, yıldızlarda saçılgan boy çiçeğim. Şelalinde kırık suyum, kolum yatayım zinger kıyım. Şunu koyayım. Hastalığın kaldığı güzel. Samsa salat. Gözlü soraması göre. Latayın bana üçüncü gün bazar bular, üçüncü gün latayın bazar kılamızı şey tecrübe tünan, şunday bağlı, çaba çap, çaba çap. Ali bulaşnan şu maşinalar Xudoy qilsin shu bilan bu yoqqa bu yoqqa çaba çap shu. Şolar bilan bina qilib qo'ydik. Hali vaqtimizga hamma yer archa qilib qo'ymaydi. Qo'yish surati hammasi mushkilag'aydi. Ha, Ben işteyim. İşten çıkıp koydum. Halam jasur kutajibdi. Nima qilamiz? Sal o'ynamasi kerak, bu yoqqa Boshimda Ranjimlar boshimda Oraktan? Hello, choy banda. Aytımdan, здорово. Sağlık olsun, salamatlık olsun. Mansur Karimzadeh yaratganimizdan baxtli bo'lsin. Boshqa olsun. Qatnashimiz doim bilan. Qatnashib o'yimiz ham yaxshi o'tkazib bo'lyapti. Kechgan barimizdan to'g'ri. Başka var mı aç? Ay bular. Nasip bo'lsa, jashn qo'shilgandan qo'sha qarsin, baxtli bo'lsin nasib bo'lsa. Baxtli quvonchli nasib bo'lsa. Chiroyli bo'lsin nasib bo'lsa. Aytganingiz kelsin. Aytcan ya. Жаштар кошек арысын, бакытлуу болсун, өнүп өссүн. Журтубуз тынч болсун. Негизинде алып кетип. Nega singlim baxtli bo'lsin, qo'shilganda qo'shilib bersin. Nima niyat qil niyatiga jetsin, tez yashab yursin, umri uzoq bo'lsin. Qalam bilan bog'ma kerakli qiz, bir oyim kerakli ovul yursin-da, eng jamoat shunday bo'lsin. Aytmasam tabu varsa. Круто. Ушулардын бактыга кубат биректе. Насип болсо. Шага оюм табып базы. Насип болсо. Ишлерде, келесі жылдарда, арда тойларда. Qani chechalar? Yo'q, ey, hozir nima gaplasiz? Sizni qoladi bizga nega? Yaşam Niyatçı olsun, niyatçısın, nasip olsun. Memlekette işte oturmak nasip olsun. İmkanımızın başında olsun. Hay yaşa. Abi. Kesin. Kamera çok açacağım, açacağım kamera geliyor. Başlar kelimler bağlı oldu. Nasıl güzel Az uyumda ayrılmaz mı? Hatta olay. Balıklı ne başlar? Ha dostlar, bir aytacağım. Bakalım öyle falan. Tayinlamadım mı? Sen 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 saplasyan tayımısın. Herkesin bir söz açacağım onu kurtarıyorum. Sağ ol. Alar onda, gerçi bitmesin. Ha? Şuradan şikayet doğru musun? Yanılma yanlış olsun. Yine şunlar olsun. O zaman Thank you. Qattiroq bo'l qala. Mahkam kuyov bo'lsin-da. Yo'q, mahkam bo'lsin. Hava. Kuyov beradi, choponni kiygizganingdan kuyov beradi. Kuyov kiysa chopon, kuyov ham beradi. Hali rozi bo'lma. Kuyov ham beradi. Kelin ushlayman, kuyov. Tabiiyki kelinimiz ushlayman. Ye. Hali chimildirg'am ham o'tmaydi. Chimildirqada chimildirg'am turibdi. Ava. Ye, o'ylanma qolsam. Aka. Qulog'ini sotmaydi. Qo'rqmay tursin. Aha. Bo'ldimi? Endi? Rahmat. Endi ayna? Aynani tuttirdik, endi chivintiribdi. Hali bular qo'y bir emas, chivintiribdi. Emas. Chivintirib ishlaganlarga. Uydalaysizlar. Yo'q, biz nima? Akşam var ekan. Akşamga prizlarni tayinlab Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Rozi bo'lma. O'nliq bilan, o'nliq bilan. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Давай, Ya shunday Issiq bo'lib ketdi, haydi. Qo'lga qara, qo'lga qara necha bo'lib ketdi. Qo'shsangiz ko'p bo'lar ekan ular. Ay, issiq. Siz ham birinchi. U yoqni ham rozi qil. U yoqni ham rozi Bu yoqni ham rozi qilaman. Bo'ldi, молодец. Ana qarang. Bo'ldi, Ayakkabıdan bir rozi qilib jo'rasizlar, bo'ldi. Ayakkabı kelgancha yo'qda hali. Uni bilaman. Hali. Ayakkabı ochib qo'yaydi. Mansur, menga Qachon? Gan yo'qmi hali? Kadrmi yo'q hali. Buncha chechak ichidan kiyinadi. Hali, hali mamasi, mamasi. Ayni qizimizni berdik ya. Mama o'ldi. Ishni ortda yotish kerak mamasi. Bunday qilajatdim. Ha, u mamasi. Mama o'ldi. Yo'q, bu o'zbekning bizim o'zbek bilayotganda ham shuni o'zbek bo'lgan. Biladi, ammo o'zimizni urf-odatimizni qilish kerak. Endi Fatinka. Ey Fatinka, hurmat qilaman. Bilganda jonimga o'tiradi. Shu jonimga ketganim rozi hozir. Endi Fatinka. Pastda qo'yib. Endi kuyov Fatinka uchun kiymiz. Kuyov otasiga kirib qoladi endi, jalon oyoq ketsa endi. Fatinka, o'zimiz ol. Fatinka. Fatinka. Kuyovning Archikani kim kutadi? Oshnalar. Oshnalar. Ol. Video. Kamera. Fatinka, Fatinka bering. Fatinka burada. Bilganda jonimga o'tiradi. Fatinkamiz 300 bo'ladi. Oldi Fatinka ham ketdi. Bo'ldi endi, rozi bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi. Biz Akşama to'g'rilarmiz. Fatinka bilan ashna keling. Hay, o'tirsan. Timur siz qaysi? Ular eki to'rt bu narsani. Fatinkani olib bildinglarmi? Bo'ldi, undan Ay, endi akşam to'yga qarashamiz, boramiz. Rozi bo'ling, bachalar. Mayli, mayli. Hop. Bunchalar ko'chada chiqadi. Bunlar Türkler. Ha çekiyor orada. Tan rau. Man ketdi, ne oldu kanka? Ha? Bir çay. Duo bir vereyim Shu yoqda turibmiz, balandroqda. Balandroqqa chiqmasam bo'yim ham kichkina. Yigirma bormi? Ha, Jumoyeva? 20 olib Bana göre değil. Ilohim, ya Rabbim, şu iki yaşlı adamlarını kutlu ya Rabbim, baxtlarını açıq, canlarını sağ, ömürlərini uzaq qıl ya Allahım. Nasip qılsa gələcəkdə baxtlı həyat keçirməkni nasip eyləm ya Allahım. Şu xeyirləri gətirsin, qatılıb, nasip qılsa xeyirli bərəkə verin. Ulu fərzədlərini ko'rsin, ulu qızını ko'rsin ya Allahım. Zinatalar, mama babaları, şulardan baxta quvanıb yürməkni nasip qıl ya Allahım. Nasip qılsa şu uzaqda yürgən inatalarına qılayotgan duolar, she'rda hammamizni qilayotgan yaxshi niyat duolarimizni ya Rabbim sizin qabul qil. Baxtlarini bering ya Allahım, canlar sağ, umrlarini uzoq qil. Nima aytilagan tilaklar Allah dargohga bering. Ey Allahım, yaxshi yomon kunlarda hamisha o'zing panohingda asra, odamlarni hamisha. Atlanız kesin. İki yaşam şakarsın, vasıta atılsın, ataları bakalım kim köyler olsun da olursa çok nasip günümüzsün. Bakın yerde taş tepe atılır. Chaman bog'im, bu dunyoda suyanch tog'im, e'zozlab gul yaprog'ini, ko'zga surtgin tuprog'ini. Rozi bo'ling qizingizdan, bergan nonu tuzingizdan, bir umrga ta'zim aylab, minnatdorman ota sizdan. Rozi bo'ling qizingizdan, bergan nonu tuzingizdan, bir umrga ta'zim aylab, minnatdorman ota sizdan. O'stirdingiz gulga o'rab, mehringizdan nurlar tarab. O'stirdingiz gulga o'rab, mehringizdan nurlar tarab. Kecha kunduz duodasiz, Yaratgandan baxtin so'rab, Yaratgandan baxtin so'rab. Kecha kunduz duodasiz, Yaratgandan baxtin so'rab, Yaratgandan baxtin so'rab. Rozi bo'ling qizingizdan, bergan nonu tuzingizdan, bir umrga ta'zim aylab, minnatdorman ota sizdan. Rozi bo'ling qizingizdan, bergan nonu tuzingizdan, bir umrga ta'zim aylab, minnatdorman ota sizdan. Otam misli bog'bon ekan, og'alarim mezbon ekan, shirin so'zli, oqibatli qizlar asli mehmon ekan. Ota Bahri keng aziz dargohim, jonimga teng jigarlarim. O'zing asragin Allohim, jonimga teng jigarlarim. O'zing asragin Allohim. Rozi bo'ling qizingizdan, bergan nonu tuzingizdan. Bir umrga ta'zim aylab, minnatdorman otam sizdan. Rozi bo'ling qizingizdan. Ladies and gentlemen, Mechanical! Yeni menin başım aylanıyor senin yare. Sana doğuşup benim dertlerim art yare. Neme soğan etsen de sana ağlayan ibane. Aydın sergiden söyleyeyim sana ane. Değme, değme, değme gönlüme ben varım sana. Sen bana dime, dime, yüreğime değecek sözlerim ana. Sen bana değme, değme, değme gönlüme ben varım sana. Di di dime, dime, yüreğime değecek sözlerim ana. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, sen uğrunda bolum telve. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, bolum uğrunda telve. Hani uzatsana ellerini bana yare. Seni günde görmesem sensiz dünyam dare. Asmana yıllar senden al ya nure. Aylandın şehri gel gecen yare. Değme, değme, değme gönlüme ben varım sana. Sen bana dime, dime, yüreğime değecek sözlerim ana. Sen bana değme, değme, değme gönlüme ben varım sana. Di di dime, dime, yüreğime değecek sözlerim ana. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, sen uğrunda bolum telve. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, bolum uğrunda telve. Değme, değme, değme gönlüme ben varım sana. Sen bana dime, dime, yüreğime değecek sözlerim ana. Sen bana değme, değme, değme gönlüme ben varım sana. Di di dime, dime, yüreğime değecek sözlerim ana. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, sen uğrunda bolum telve. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, sen uğrunda bolum telve. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, sen uğrunda bolum telve. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, bolum uğrunda telve. Değme, değme, değme gönlüme ben varım sana. Sen bana dime, dime, yüreğime değecek sözlerim ana. Sen bana değme, değme, değme gönlüme ben varım sana. Di di dime, dime, yüreğime değecek sözlerim ana. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, sen uğrunda bolum telve. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, sen uğrunda bolum telve. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, sen uğrunda bolum telve. Yeni sana kendi kendi sevim, başka neme gerek sana. Dime bana telve telve telve, bolum uğrunda tell me. Just give me some time. Give me some time to figure this out. So give me some time. Just give me some time. Give me some time to figure this out. 'Cause I wanna love you till we're older and we don't know who we are. Yeah, I wanna love you till we're older and we look back at the stars. So give me some time. I can't love you more than I'm loving you now. I do whatever it takes for you to just be mine. Even darkest of the hours, I will be here when you need someone. No, I can't love you more than I'm loving you now. So give me some time. Just give me some time. Give me some time to figure this out. 'Cause I wanna love you till we're older and we don't know who we are. Yeah, I wanna love you till we're older and we look back at the stars. So give me some time. Ömrümün sonuna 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 şimdi soluma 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 sonuna şimdi sevmeni. Ömrümün sonuna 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 şimdi soluma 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 sonuna şimdi sevmeni. Gözlerimi açanda yanımda bul beni hemişe her demde. Düz düz yap. Radime geçende ömrümü yanımda senin el koyup elimde. Ait senin yadıma, sen bana ait senin badama. Gel yine ait senin yadıma, sen bana ait yüreğini yanıma. Ömrümün sonuna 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 şimdi soluma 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 sonuna şimdi sevmeni. Ömrümün sonuna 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 şimdi soluma Bardakları aç da şurada. soluma soluna şimdi sevmeni. Tamam tamam. Zaten bitti. Gel yine ayt senini yadıma. Sen bana ayt yürügünü yadıma. Ömrümün sonuna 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 çilli sonuna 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 çilli söyledi. Ömrümün sonuna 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 çilli sonuna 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 çilli söyledi. Evet normalde burada. Kapıyı kapat kapıyı. Nasip bo'lsa sog'inch. Abi resme çeker misin? Yavaş yavaş. Gel gel gel. Bilasizlarmi? Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Sağ ol. Aslında kısa kısa mı gülmüyor? Evet kısa. Geliyor. Hayırlı olsun. Sağ ol. Sağ olun. Çay mı? Bo'ldi. Martabasi baland bo'lsin. Jumash Jumanıza inimizin va Cumhur kelinimizin og'irini jengil qilsin da nasib bo'lsin. O'yli o'ssin, ko'rjaklar yaxshiliklar bo'lsin. Martabasi baland bo'lsin. El ichida avrili mashqala bo'lsin nasib bo'lsin. Amin. Görmedin mi? Yanman imanı sevdi. Yanman miyadı dıma dıma. Oh, kima kima yüreğimde dertme. Yanman Yavaş yavaş geliyor. Yomonlikmanlik yaxshilik axtaraman. Dardim bilan o'lmay yurgan bir insonman. Nahotki bu dunyo yolg'onchi dunyo. Yaxshi yo'lda yaxshilarga yaxshi yo'lda yurim yo'qdir. Yomonlarga nomus yo'qdir, o'lim yo'qdir. Haq deganga tinim yo'qdir, shafqat bordir. Ko'rganliging bunchayam ko'pmi yolg'on dunyo. Assalomu alaykum, xush keldingiz azizlarim. Ikki yoshning to'yiga xush kelibsiz azizlar deb aziz mehmon do'stlarimiz barchalaringizni joylaringizdan turishlaringizni so'raymiz. Davramizga kelin kuyovlarimizni taklif qilamiz. Bugün mehmondo'stlarimizni to'yimizga chorlaymiz. Bugungi to'yimizga kelgan barcha mehmon mezbonlarimiz nomidan davramiz to'riga yarashgan kuyovto'ramiz Mansurjon, yonlariga yarashgan go'zal mahbubasi Nigor bugungi nikoh to'ylari bilan qizg'in qutlaymiz. Assalomu alaykum uzoq kelgan aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Bugun shu xonadon haqida hurmatli bezatlar qadamini rajida ayamasdan kelgan hamma qarindoshlarimiz. Assalomu alaykum. Bugun Berdiqobulovlar oilasi ila Eshmurzayevlar oilasini hurmatli bezatlar kelgan hamma qarindoshlarimiz, yor birodarlarimiz. Assalomu alaykum. Davramiz to'riga yarashgan to'yimizning podshosi kuyovto'ramiz Mansurjon, kelinimiz Nigoraxon. Mana bugun ikkala oila rishtalari qo'shildi. Shu xonadonni ulug'lari bo'lgan Berdiqobulovlar oilasini ulug'lari Jumanazar akamiz ila Jumbul opamiz farzandlari bo'lgan Mansurjon, ularning yoniga yarashgan go'zal mahbubasi Nigoraxonlar uchun nikoh to'yini nishonlar ekanmiz. Baxtli xonadonlarga baxtli beka bo'lsin deb bugungi to'ylari bilan tabriklaymiz. Baxtli xonadonlarning baxtli yoshlari, bugungi nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mansurjon Nigoraxon uchun, Nigoraxon Mansurjon uchun yaralgani rost bo'lsin. Nasib bo'lsa quchoqlaringizga farzandlar yarashib, sizlar ham ona otalaringiz kabi ona ota bo'lingizlar. Ona otalaringiz esa sizdan ko'rgan farzandlarni momo bobodan ko'rib yursinlar. Hayotingiz shunday go'zal bo'lsinki, oldingizga qo'yilgan gullar kabi go'zal bo'lsin. Nasib bo'lsa shirinliklar kabi shirin bo'lsin. Yo'lingiz oydin bo'lsin. Nikoh to'ylaringiz Mansurjon Nigoraxon muborak bo'lsin. Tashna qalblari zavqqa to'lib qora ko'zlar uchib bugun. Bir-biriga orom bosh bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz shunday go'zal dil bilan. Qutlaymiz kuyovto'ramiz Mansurjon, kelinimiz Nigoraxonlarni bugungi nikoh oqshomi bilan. Har kim bu dunyoda to'ylarga ketsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin deb bugungi to'y bazm kechamizni ilk bor tabriklab so'znomada ila to'yimizni ochib berish uchun davramizga kuyovto'ramiz Mansurjonni Ro'ziqul bobosini taklif qilamiz. Marhamat, Ro'ziqul bobosi davramizda bor bo'lsangiz kelib, ilk bor tabriklab so'z navbati ila shu to'y bazm kechamizni ochib berishini sizdan so'raymiz. Marhamat, Mansurjonni Ro'ziqul bobosi. Salomat bo'ling, Ro'ziqul akamiz, sizga ham salomatlik tilaymiz. Shirin tilaklar hayotga o'tsin. Ro'ziqul akamiz nasib bo'lsa mana shu nabiralar to'yda qatnashib, nabiralarning quchoqlariga chovaralar yarashsin deb niyat qilamiz. Aziz mehmondo'stlarimiz, qavm qarindoshlarimiz, bugungi to'y bazm kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Yaxshi umid bilan yozilib dasturxon, elga to'y berishni ayladi havas. Bugun shu xonadonni hurmat qilgan chin do'stlarimiz kelib davramizga qo'shilsalar basir. Nasib bo'lsa kuyovto'ramiz Mansurjon kuyov bo'lgan xonadonining boy va badavlat kuyov bo'lganlari rost bo'lsin. Kelinimiz Nigoraxon kelin bo'lgan xonadonining namunali, sarishtali, go'zal, xizmatkor kelin bo'lganlari rost bo'lsin. Kelin, kelin desinlar, janon kelin desinlar. Mansurjon ishlab kelganlarida qo'llariga egilib suvlar quysinlar. Kelin, kelin desinlar, janon kelin desinlar. Qaynonalari kelinjon deganda labbay xolajon deb yugurib xizmat qilsin deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan kelinimizning go'zal salomini sizlarga Nigorxonni havas qilib turgan go'zal qizlarimiz shunday go'zal kelin bo'lsin deganlari. Opaxonlarimiz, onajonlarimiz, otalarimiz davramizda bor bo'lsa farzandlarga shunday to'ylar berish nasib qilsin deganlari. Bir qarsaklaringiz bilan omon bo'lingizlar. To'yimizda mana shunday go'zal bo'lishi niyatlari bilan to'y bazm kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Marhamat kelin-kuyovlarimiz o'tirishlaringizga ruxsat beramiz. Farzandlar ulg'ayib voyaga yetsin. To'ydan ko'ra boshimiz osmonga yetsin. So'rayman Alloh va Xudoyimdan faqat. Kuyovlarimiz Mansurjon kelinimiz Nigoraxonlarga hamisha baxt yor bo'lsin. Oppoq libos yarashibdi uyingizga. Qavmi qarindosh keldi bugun to'yingizga. Allohdan so'raymiz, nur yog'ilsin uyingizga. Shabakromjon Umarov xizmatdadir to'yingizda deb aziz mehmondo'stlarimiz, aziz qo'shiq shaydolari. Bugun to'yimiz podshosi Mansurjon ila to'yimizni go'zal malikasi Nigoraxonlar to'yida o'zining bulbulgo'yi ovozi bilan elimizga manzur bo'lib kelayotgan, o'zining go'zal qo'shiqlari bilan muxlislarni allaqachon olqishini olgan, bugun shu to'yda o'zini go'zal qo'shiqlarini kuylayotgan Shabahromjon Umarov siz uchun xizmat qiladi. Başka. Sen meni tark aylading, sevgimni birov aylading. Sen meni unutding, nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sen meni tark etding. Nahotki, nahotki, nahotki meni, meni unutding, unutding. Beni yalnız kaldırıp sevgim bilan, Baxti bayram aylading ayt kim bilan. Ishq rishtasin qalblarga boylading, sevgimni orada aylading. Sen meni unutding, nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sen meni tark etding. Sen meni unutding, nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sen meni tark etding. Nahotki, nahotki, nahotki meni unutding, unutding. Anlamadım, sevdim ben seni. Dağlarda kaldırmayı, akşamlar ah uylarlar seni. Vicdanın azabı yaşları. Sevdim seni, dağlarda kaldırmayı, akşamlar ah uylayman seni. Vicdanın azabıyla taşlama beni. Chiroy, yulduzlarga nur bergan oy, Samoni go'zal aylasam oy, seni oydek sevsam parisan. Go'zal malagim, Alloh tilagim, o'zing keragim, parizod, parizod. Go'zal malagim, Alloh tilagim, o'zing keragim, parizod, parizod. Saçların, koz kaşın yaman, Bükür bükür bellerin, koz kaşın yaman, Şapır şapır saçların, koz kaşın yaman. Koz kaşın yaman, şapır şapır saçların, koz kaşın yaman. Yeah. со мной, потанец мой, махни рукой. Танцуй со мной, потанец мой, махни рукой. Давай все как в кино, пусть мое красное хочет меня за собою манить. Букет роз вино, да я на все готов, ты только взглядом меня позови. И я по следам, по твоим следам, верю небеса, готов и не потом, кому каю я, знаю сам, точно знаю, там верю небеса, мою мечту, что для нас выбираю. Давай без лишних драм, тобою криком пьян, я тобою, я пьян, тобою, я. Твои губы мой дурман, раны сердце твой обман, море, море, ран, словно море ураган. Я по следам, по твоим следам, верю в небеса, готов идти, хоть потом, кому каю я. Знаю сам, точно знаю, там верю в небеса, мою мечту, что для нас выбираю. Duymadım gül yüzünden. De yanımdan gelmesen, de yanımdan gelmesen, yanıma değsinler. Hanım yamana gelsin. Aman amana gelsin. Hanım yamana gelsin. Yes, Гуляет сон, и пыль твоя стояла береза, красной как и его стоят ручками, мы ладно рвем. Sevgimi doyay. Lekin beni yakmasın, sevgim terk etmey. Onu kıydırma beni kıynamay, sevgimi alay. Tut elimden hayalim gidelim, bu geceleri seyredelim. Bozuk ellerimden kaçmasın, gel birlikte dans edelim. Tut elimden hayalim gidelim, bu geceleri seyredelim. Bozuk ellerimden kaçmasın, gel birlikte dans edelim. Let's get to your Yuragingga shimshirib qantilatir boshicha. Janajan ko'shgusi, nadarim tuyg'usi, dardiga darmon bo'lar Xorazm lazgisi. Dardiga darmon bo'lar Xorazm lazgisi. Alagiz boy boy boy, alagiz boy boy, alagiz gelmeli hey, alagiz gelmeli. Alagiz boy boy boy, alagiz boy boy, alagiz gelmeli hey, alagiz gelmeli. Alagiz boy boy boy, alagiz boy boy, alagiz gelmeli hey, alagiz gelmeli. To'yda yuringizlar, to'ylarda diydor ko'rishish nasib qilsin. Bir o'yinchilarimiz uchun qarsaklar bo'lsin. To'yni sog'inib yurganlar bor bo'lsa, bir qarsaklaringiz bo'lsin. To'yimiz to'xtab qolmasin deganlar. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, to'yimiz davom etsin. Xalqimizda to'y bo'lsin, to'ylari to'yga ularsin, har doim to'ylarda qatnashib yuraylik deb aziz davramizda qatnashayotgan mehmonlarimiz, hammalaringizdan bir iltimos, yonlaringizda maskalaringiz bo'lsin. Aziz qarindosh urug'larimiz, yaqinlarimiz, aziz mehmonlarimiz, hammalaringizning yonlaringizda maskalaringiz bo'lsin, iltimos. Barchalarimizga sog'lik bo'lsin, omonlik bo'lsin, to'ylarda diydor ko'rishish nasib qilsin deganlar, yonlaringizda maskalaringizni ayirmangizlar, iltimos. Shunday ekan aziz mehmonlarimiz, to'yimizni davom etar ekanmiz. Aziz o'yinchilarimiz uchun davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarimizga to'y egalari nomidan qo'yilgan ro'mol prezlarimiz hamda erkak futbolkalarimiz davramizga prez qo'yildi. Bundan tashqari kuyovlarimiz Mansurjonni hurmatlab izzatda bugun to'ylarida xizmatda izzatda yurgan oshnolaridan Elmuratjon oshnasi nomidan 50 lira prez davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarimizga qo'yildi. Shunday ekan aziz mehmonlarimiz, kimniki kelin kuyovlarimizga bo'lgan shirin tilaklari, orzulari bor bo'lsa, kelin ro'yxatga yozdirib ketishlarini so'raymiz. Hozir esa davramizga taklif qilamiz. Shu xonadon ahliga hurmatlab, izzatlab to'ylarimizda xizmatda izzatda yurgan eng yaqinlari bo'lgan kelinimizni tarafidan davramizga Nasibaxon opasini tabrikli so'z oldiga taklif qilamiz. Keling Nasibaxon, bugun davramiz to'yga yarashgan to'yimizni malikasini tabriklab, tabrikli so'z navbatini Nasibaxon agar u kishi davramizda yo'q bo'lsa, to'yimizni davom ettiramiz. Aziz mehmondo'stlarimiz, tilaklari bor insonlar kelib ro'yxatga yozdirib ketishlarini so'raymiz sizlardan. Onajonning bag'ridan oppoq kabutar uchdi. Baxtibor xonadonga baxtibor kelin tushdi. Bir qizi ikki bo'ldi qaynota qaynonaning. Yarim oy kulilmoqda vatan xonadonning. Kelin turar ega boshqa bo'la aylang salomni. Chorlay qavmi qarindosh to'y bo'lgusi sanamni. Boshingizni bir tegibdi ham tegmasin. Biringiz suluv, biringiz polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin Mansurjon Nigoraxon bugungi nikoh to'ylaringiz. Shunday baxtli minnatga topgan baxtingiz faqat o'zlaringizga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringizdan zavqlanib havas bilan boqsin. Hayotda ko'p narsa talab qilmayman. Faqatgina tinchlik bor bo'lsa deyman. Kelin kuyov doim sog' bo'ling, omon bo'ling. Niyatingiz pok bo'lsin, murodingizga yeting deyman. Farzandlar ulg'ayib bo'yiga yetsin. To'ylar ko'ra boshimiz osmonga yetsin. So'rayman Alloh va Xudoyimdan faqat. Kuyovlarimiz Mansurjon kelinimiz Nigoraxonga hamisha baxt yor bo'lsin. Uyingdagi qaynonang onang bo'lsin kelinchak. Uyingdagi qaynotang otang bo'lsin kelinchak. Yoningdagi yarashgan yoring bo'lsin kelinchak. Astonasi gulga to'lgan uying bo'lsin kelinchak. Kelinchak kulishing bunchalar go'zal. Yurakdan quyilib kelmoqda g'azal. Ona diyorimda baxtiyor o'sgin. Nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavol. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar ko'rib yelkasidan tog' tushsin. Shu kunlarni ko'rmoqlikka Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib qilsin. Hayotda borimsan, eldan orimsan. Bog'larda ochilgan atirgulimsan. O'g'lim, qizim teng farzandimsan. Oila ko'rksan, oy go'zalsan. Bu oqshom tilaklar parvoz sepsa, bu oqshom tilaklar tilaydi yoru birodarlaring. Bu oqshom qovushar sevishgan yurak. Orom bosh olib o'ynaydi do'stu qarindoshlaring deb aziz davramiz o'yinchilarga to'y egalari nomida qo'yilayotgan ushbu ro'mol prezlarimiz ila davramizda yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizga Kuyovturamiz Mansurjonni Elmurodjon oshnasi nomidan 50 lira prez. Davramiz o'yinchilari sizlar uchun. Yana to'yimizni davom ettirib, mehmon do'stlarimiz, yaqinlarimiz, barchalaringizdan yaxshi tilaklaringiz bor bo'lsa kelin kuyovlarimiz uchun deb kelib ro'yxatga yozilib ketishlaringizni so'raymiz. To'yimizni davom ettiramiz. Hayotda ko'p narsa talab qilmayman. Kelin kuyovdir bugun sizning ismingiz. Yarashibdir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz deb davramizda qatnashayotganlar sizlardan katta iltimos, to'y mekan egalarining talablariga binoan hammalaringizning yonlaringizda maskalaringiz bo'lsin. O'ynaganda ham maskalaringiz yonlaringizda bo'lsin. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omadi yo'lga seni yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlari doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Kimnidir kutasiz, toqat qilasiz. Kimgadir kuyasiz, kimga kulasiz. Gohida kekkayib chetda turasiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Alamlar, qayg'ular o'tar bilasan. Yallolar, tillolar o'tar bilasan. Bir kuni Xudoyim kutar bilasan. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Bilamiz hammamiz bandayu ojiz. Bilamiz dunyoga bizlar mehmonmiz. Bugun kelgan bo'lsak, erta ketamiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Ikki irmoq birlashib anhor bo'ladi. Bugun bu xonadonda nikoh to'yi bo'ladi. Aziz do'stlar, to'yxonamizga marhamat eding. Sizlar bilan to'yxonamiz nurga to'ladi. Marhamat qilib navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Barcha mehmon do'stlarimiz oldiga o'yinga chorlaymiz. Aziz mehmon do'stlarimiz, prezlarimiz ila davramizga barcha mehmon do'stlarimizni o'yinga chorlaymiz. Sizlar uchun san'atkorlar yulduzi Shabahramjon Umarov kuylaydi. Salomat bo'lingizlar, davramizda o'ynagan o'yinchilarimiz, omon bo'lingizlar. Qurimizda o'ynagan o'yinchilarimiz. Salomat bo'lingizlar, davramizda o'ynagan o'yinchilarimiz, omon bo'lingizlar. Davramiz o'yinchilariga zo'r o'ynagan o'yinchilarning o'yinlarini ko'rib jo'shib ketgan armeyskiy o'rtoqlaridan Qurimizga Shermat armiyasi nomidan 50 lira press qo'yildi. Shermat armiyasidan 50 lira press o'yinchilarimizga qo'yildi. Yana davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilar uchun deb kelinimiz Nigaraxonning akalaridan Shakirjon akasining oshnasi Jo'rayev Shakir nomidan 60 lira davramiz o'yinchilariga ketdi. Yana davramiz o'yinchilarining zo'r o'ynagan o'yinchilarimizga qo'yilgan ushbu prezlarimiz ila to'y egalari nomidan qo'yilgan prezlar ila qurimizga ismlari tutilgan kishilarni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat qilib to'yimizda qatnashib, xizmatida, izzatida, o'yinida charchamasdan yurgan Gulzadaxon ammasi kuyov to'ramizda Serdarjon ukamiz uchun bir prezimiz, Zarinaxon qizimiz uchun, Laylaxon qizimiz uchun, Nigaraxon qizimiz uchun davramizga prezga taklif qilamiz. Nasibaxon qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Farhadjon ukamizni yana davramizda Dilaxon singlimiz bilan Navro'zaxon singlimiz kuyov tarafimizdan barchalaringiz ismlari tutilgan kishilarni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat. Yana kuyovlarimizni onasi atayin mana shu o'yinchilarimizni yana o'yinlarini ko'rib qiziqdan davramizda podshosi Mansurjonni to'ylari uchun atagan. Bugun to'ylarida jo'shib o'ynagan o'yinchilarimizga deb yana bir suri prezlar davramizga keldi. Hozir ismlari tutilgan kishilarni o'rtaga prezga taklif qilamiz. San'atkorlarimiz bir muzika bosib, keling Laylaxon, Nasibaxon, Zarinaxon, Serdarjon ukamiz, Gulzada ammasi, Nigaraxon qizimiz, Farhadjon, Navro'zaxon, Dilaxon qizlarimiz. Marhamat. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Yana davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarimizni turimizga prezga taklif qilamiz. Marhamat qilib, mana davramizda yarashib turib uylangan, uylanmaganlari bor. Oq ko'ylaklar yarashgan to'yda qizlar talashgan. Kuyov jo'ralarimiz to'yimizni ochib turibdi. Kelingizlar hozir davramizga rais o'rtaga prezga taklif qilamiz. Armeyskiy o'rtoqlaridan davramizda zo'r o'ynagan bitta yigitimiz Sahat Murod ukamiz, ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak, sizni ham taklif qilamiz. Azimjon ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. 50 ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Jo'shqin ukamiz, ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak, Jamshid ukamiz va marhamat, ismlari tutilgan kishilar o'rtaga prezga kelsinlar. Kuyov jo'ralarimiz Rahim, Rahmatjon, Azimjon, Jambul oshnasi, 50 oshnasi. Marhamat, mana. Salomat bo'linglar. Salomat. Sahat ukamiz uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Marhamat, yigitlarimiz, kelaveringizlar. Rahmat oshnasi. Sahat Murod Armeyskiy o'rtog'i. Jambul oshnasi. Jambul. Rahim oshnasi kelsin. Rahman, Rahim. Azimjon. Azim oshnasi. Kim qoldi? Marhamat. Elli oshnasi. Qarsaklar bilan. Aman bo'linglar. To'ylar muborak bo'lsin. To'y omadlari qutlug' bo'lsin, yigitlarimiz. Salomat bo'linglar, yigitlarimiz, to'ydan sizlarga ham jo'shsin deganlar bir qarsaklaringiz. Aman bo'linglar, to'ylar bo'lsin, to'ylarimiz to'yga ulashsin deb yana qo'limizda zo'r o'ynagan o'yinchilarimiz, xudo tarafimizdan to'yimizni boshidan o'ynab boshlagan go'zal qizlarimizdan Sevaraxon qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Gulnazxon qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Navro'zaxon kelinlari, Navro'zaxon yangasi kelinimizni Nuriddinjon ukamiz bilan Namoz ukamizga ham отдельно prezimiz bor. Marhamat, kelingizlar. Ismlari tutilgan kishilar o'rtaga prezga. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, aziz mehmonlarimiz. To'ylarda qaytsin, nasib bo'lsa, prez olgan kishilarimiz, prez olmagan kishilarimiz, davramizga qatnashgan barcha mehmon do'stlarimizni to'ylarda Mansurjon bilan Nigoraxon ham mana shunday xizmatda, izzatda bo'lsinlar deb to'yimizni davom ettirar ekanmiz. Kelingizlar, tabriklar so'z navbatiga o'taylik. Davramizga mana shu xonadon ahlini hurmatlab, e'zozlab, kelinimizni to'ylarini qutlab kelgan. Kesin Nigoraxonni davramizga Nasibaxon opasini taklif qilamiz. Marhamat, Nasibaxon opasi bilan birgalikda yangalarining alosi Jumagulxon yangasidan kelsin, marhamat. Salomat bo'ling, yangasi Asibaxon opasini shirin tilaklari bilan. To'ylar muborak bo'lsin. Xush bo'lsin yoshlarimiz. Qo'shiqlaringizlar. Omon bo'lingizlar. Toki hech bir eshikka tanho termulmasin sizning ko'zingiz, mayli bizni unutarsiz, ammo yolg'iz qo'ymas sizni og'a-yu inilaringiz deb davramizga kelinimizni yangasini taklif qilarkanmiz. Marhamat qilib kuyov to'ramizning akasi bilan yangasi ham qo'limizga kelsin. Bugun davramiz to'riga yarashgan jigarlarini to'ylarida shirin tilaklari bilan kuyov to'ramizni akasi bilan yangasini hamda kelinimizni akasi bilan yangasi kelingizlar. Salomat bo'ling. Agar kuyov to'ramizni akasi xizmatdan bo'shagan bo'lsa, kelsin akasidan ham ikki og'iz shirin tilagini eshitaylik. Kuyovimizning akasi. Marhamat. Yangasi marhamat xizmatdan bo'shagan bo'lsalar, bugun davramiz to'riga yarashgan jigarlar to'yida xizmatini, izzatini ayamagan akalari, yangalari davramizda. Sizlarga azizcha rahmat. Ukam bo'lsin, kelinimiz Nigora, baxtli bo'lsin, umrlari uzoq, nasib bo'lsa, xonadonimizda, bizim baxtimizda jonlari sog' bo'lib, bola chaqalari ko'p-ko'p nasib bo'lsa, beshik to'ylarda hamisha hozir ayrilmasin. Bizga omadimizda kichkina padarkani bor, shuni qo'shishga ruxsat bering. Eng yomon kunlaringiz shunday bo'lsin. Oyog'im shirin bo'lsin. Yaxshi kunlarga qarshi. Aytganingiz kelsin, yangasiz. Yangalar ado bo'lsin, obisin ado bo'ladi. Marhamat, nasib bo'lsa mana davramiz to'riga yarashib turgan to'yimizning malikasi mana shu farzandni dunyoga keltirgan onasini avvalambor bugungi to'ylari bilan tabriklaymiz. Farzandlar to'yi muborak bo'lsin deb mana shu kelinlarini bir xamirdan olinganlari rost bo'lsin. Zuvalalari qaynonasining xamiridan olinganlari rost bo'lsin deganlari bir qarsaklaringiz bilan. Ofarinlar, akalari, opalari, yangalari, shirin tilaklar bilan bo'lsin. Har doim xonadoningiz to'y bo'lsin, tantana bo'lsin, to'ylaringiz ko'p bo'lsin. Baxtli yoshlarimiz baxtli yashasin deb kuyovlarimizni hurmat qilib kelgan armesk o'rtoqlari davramizning qatnashchilari, marhamat kelingizlar. 2 yildan Mansurjon bilan birga yaxshi kunini, yomon kunini birga o'tkazgan armesk o'rtoqlari nomidan Sahat Murodjon oshnasini keling davramizga taklif qilamiz. Salomat bo'lingizlar, aytganlaringizga omon bo'lingizlar. Boytoq armiyalarining barchalari shunday to'ylarga yetsin deb bir qarsaklaringiz bilan omon bo'lingizlar. Armiyada shuncha bir gruppada bo'lganlariga ko'z tegmasin. Bir qarsaklaringiz bilan. Sog' bo'ling, Mansurjon. Yoningizga yarashgan go'zal oqibatingiz bilan umrboqi baxtli yashang. Keling kuyovlarimizni qo'limizning o'rtasiga olamiz. Pasta zamonamiz. Sizlar uchun bezatilgan shirin tortlarni davramizga keltirishlarini uzoq bo'lsin sizning umringiz. Umrlaringiz bo'lsin asaldek uzun, hayotingiz esa ushbu tongdek shirin. Nozik qalblaringiz hech ko'rmasin g'am, shahlo ko'zlaringiz hech bo'lmasin ham. Istardim uyingiz gullarga to'lsin, istardim yo'lingiz bexatar bo'lsin, istardim sevgingiz betakror bo'lsin, istardim sevgan yoringiz Mansurjon hamisha nigarobod bo'lsin. Shunda turgan mehmonlarimiz biroz yo'l ochingizlar, davramizga pastda kelyapti. Keling, yo'llarimiz uchun bezatilgan shirin tortlar davramizda marhamat. Shu bilan birgalikda Mansurjon, seni bugungi to'ylaring bilan to'yingda qatnashib, qatnasha olmayotgan mehmonlarimiz juda ko'p. Birinchi tabrigimiz Salimjon ukasi nomidan 100 lira. Keling, kuyovlarimizga hadya qabul qilingizlar. Yoshlaringiz baxtli bo'lingizlar, qo'shiqlaringizlar. Baxtli xonadoningizning baxtli bekasi bo'ling, Nigorobod. Yoningizga yarashgan Mansurjon umrboqi sizga yostiqdosh bo'lsin deb Salimjon nomidan tabriklaymiz. Baxt qasrini qurgan bo'lsang, omadi yo'liga seni yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari bo'lmasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Va'dani muqaddas bilmagan odam sevgining qadriga yetmaydi sira. Sevdim deb hayotga qo'ydingmi qadam? Ko'zingni katta och, yo'lingga qara. Chin va'da sevgidan ochilgan chechak, unga bog'liqdir ahli kelajak. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz, qo'shiqlaringizlar. Baxtli xonadoningizning baxtli bekasi bo'lib, nasib bo'lsa, bugun sizlarning nikoh to'ylaringizni nishonlar ekanmiz. Bir yil so'ngra quchoqlaringizga bitta emas, egiz farzandlar yarashsin. Baxtli bo'lingizlar. Kuyov jo'ralarimiz shampanskiy bormi? Kuyov jo'ralarimiz hayotingiz yoz kabi shirin bo'lsin, shampanskiy kabi jo'shqin bo'lsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Bugun to'y kechasi shodlik ayyomi. Bugun to'y kechasi shodlik tashakkuri. Qani ey do'stlarimiz, ko'taring qadam. Kuyov jo'ramiz Mansurjon, kelinimiz Nigora baxt uchun. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, qo'shnilarimizning shirin tilaklar sizlar uchun bo'lsin. Alpomishday so'zim o'tkir o'g'ling bo'lsin. Anor bir yil so'ngra shu xonadonda beshik to'yi bo'lsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. O'g'lingiz bo'lsin oltin oshib o'ynagan, qizingiz bo'lsin ustiga hech kim to'ymagan. Baxtingiz bo'lsin yoringizni baxtsiz qilmagan, yoringiz bo'lsin o'zgani yor deb olgan deb eng shirin tilaklar bilan kuyov jo'ramizni davramizga taklif qilamiz. Timurjon kelinimizni dugonasi. Marhamat Timurjon, Dilnozaxon. Baştan Mansur, kelinim Nigora. Eng jamon kunlarim shunda bo'lsin ashna. Yuqori oshna qotdi. Aşna qatdan. To'ylar muborak bo'lsin, kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin, yoshlarimiz qo'sha qarasin. Mana davramiz to'riga yarashgan to'yimizni malikasi, kuyovlarimizni dunyoga keltirgan onajonimizni siz uchun kelinimizni go'zal salomini yo'llab qo'yamiz. Ona aziz, ona mutabar, ona ota bizning rizqu ro'zimiz, ona ota borki sunmas umr chirog'imiz. Ona so'zini so'zlar bo'lsak, sig'maydi yer osmon. Ona ota so'zini kuyga solsak, tuganmas she'r dostonda. Kelinimizning bu salomi kuyovlarimizning onajonisi uchun. Baxtli bo'lsin, qo'sha qarasin, tatli bo'lsin, farzandlarining quchoqlariga nabiralar yarashsin deb to'yimizni davom ettiramiz. Kelin kuyovlarimiz uchun vals qo'shig'i. Endi aslo aytmaydi, onamiz olmaydi. Unga keragi yo'q, maysun ko'zlaringda bu ochiq haqiqat. Hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qayerda kim bilasan. Endi unga farqi yo'q, ne azobda chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zi shuni tanlagansan. Nega ishonding unda? Hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qayerda kim bilasan. Endi unga farqi yo'q, ne azobda chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zi shuni tanlagansan. Nega ishonding unda? Hamma ayb o'zingda. Yoshlikda qizaloq, hamma hayot ko'rmagan, hayotda oq qora ajratishni bilmagan, atrofdagi dugonalari sababli o'zgargan, miyasini zaharlab, ikkalashini buzgan, unga sevgi taklif qildi bir yigit, kelishgan oylarida ertaklarda shahzodasi o'tgan, shoda esa o'sha romantika, bola esa qo'sa yashamoqda o'sha taktika. Soat kechida qiz haligacha uyda emas, qizlar qolgan turdi ota-onalar chiqmas, ketma-ket qo'ng'iroqlar, lekin javob xavotirda kutar edi qanchalar chekib azob. Qizlar esa baxtli yoqasi ularni o'ylamay, o'zini toshirgan yigitga ayamay, aslashib oldi kelajagiga qo'ydi nuqta. Ota-ona orzu havaslari suvga buzildi. Go'zal ko'zlaringda tomchi tomchi yosh, o'zingni qiynab yana yetmadimi bardosh? Qilgan xatoing uchun o'zing ilk bosh, e'tibor eding juda yosh. Endi unga farqi yo'q, qayerda kim bilasan. Endi unga farqi yo'q, ne azobni chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zi shuni tanlagansan. Nega ishonding unda? Hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qayerda kim bilasan. Endi unga farqi yo'q, ne azobni chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zi shuni tanlagansan. Nega ishonding unda? Hamma ayb o'zingda. Vaqtimizni kerak bo'lamiz. Hurmatli do'stlar, hammalaringizga valsga taklif qilamiz. Hammalaringizga valsga taklif qilamiz. Marhamat yigitlarimiz. So'rashmasa. Birgalikda dunyolarga tengina, oq yurakka kengina, sariq piyola gulginam, seni ranjitmadimmi? Bir mahal ko'ngil tutib, qancha g'amlarni yutib, faqat Seni yig'latmadimmi? Seni yig'latmadimmi? Hayollarim bo'ysunmaydi, yurak sensiz yasholmaydi. Mening lolaginim, oh lolaginim, lola, lola, gul lolaginim, lola, lola, gul lolaginim. Hayollarim bo'ysunmaydi, yurak sensiz yasholmaydi. Mening lolaginim, oh lolaginim. Sesinde ballar 60 70 Asmana basmış 90'a 60 Sesinde ballar 60 70 Tanışalım yaşalım yaşalım sen benden Tanışalım yaşalım oynalım sen benden Tanışalım yaşalım yaşalım sen benden Tanışalım oynalım oynalım sen benden. Yüzler bak, gözler çatlar, yürekten vurdu. Yüzler bak, gözler çatlar, yürekten vurdu. Tak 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 tak. Tanışalım, yaşalım, yaşalım sen benden. Tanışalım, yaşalım, oynalım sen benden. Tanışalım, yaşalım, yaşalım sen benden. Tanışalım, oynalım, oynalım sen benden. Sandım dana dana, gel bir yana yana, yandırasan, küstüresan. Sandım dana dana, gel bir yana yana, uçlaşalım, gaplaşalım. Tanışalım, yaşalım, yaşalım sen benden. Tanışalım, yaşalım, oynalım sen benden. Tanışalım, yaşalım, yaşalım sen benden. Tanışalım, oynalım, oynalım sen benden. Ey salam, kara kaşı diksen, oh salam, kara göz bağlasan. Ey salam, kara göz diksen, oh salam, kara göz bağlasan. Yaktı bana, yaktı bana, kara şey yaktı bana, yaktı bana, yaktı bana, kaşını kattı bana, yaktı bana, yaktı bana, kara şey yaktı bana, yaktı bana, yaktı bana, kaşını kattı bana. Saçların hayallerimde, Kireli gülersen kalplerimde. Saçların hayallerimde, Kireli gülersen kalplerimde. Yaktı bana, Salomat bo'lingizlar. Tamom bo'lingizlar. O'yinchilar uchun bir qarsaklar bo'lsin. Salomat bo'lingizlar, aziz o'yinchilarimiz, omon bo'lingizlar. Soatimiz 11 ga yaqinlashib qo'yganini bilmay qoldik. Chunki o'yinchilarimiz juda ko'p. O'yinchilarimiz to'y sog'inib yurganlar, bugun kuyovlarimiz Mansurjon bilan Nigoraxonni hurmatlab kelganlar. Mana shular orasidan yana o'yinchilarimiz orasida zo'r o'ynagan o'yinchilarimizdan Qurbon ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Bo'yi basta yarashgan Qurbon ukamiz zo'r o'ynagan o'yinchilarimizdan kelsin. Kuyovlarimiz Mansurjonni to'ylaridan yo'qsin deb Timur oshnasini ham o'rtaga prezga taklif qilamiz. Keling, Hayit Armesk o'rtog'ini ham o'rtaga kelsin. Hayit Armesk o'rtog'i uchun. Timur uchun. Muborak bo'lsin. Qurbon oshnasiga. Hayit. Biraz muborak olsun. Sağ olun. Ammo bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Aziz mehmondo'stlarimiz, mana bugungi to'yimizni so'tar o'yinchilari deb atayin kuyovlarimiz Mansurjonni to'ylarini hurmatlab bugungi to'ylarida Sodiq tog'asi nomidan 50 lira prez qo'ygan edi. 50 lira prezimizni davramizda eng zo'r o'ynagan kompaniyalardan Shakir kompaniyasi. Kelinimizni akasining kompaniyasining barchasini o'rtaga taklif qilamiz. 50 lira prezimizni sizlar uchun ajratdik. San'atkorlarimiz bir muzika bo'lsin. Shakir kompaniyasi uchun. Qo'yimizni To'yimizni eng yakishikliklari, yakishikli yigitlarimiz. Bizni yigitlarimiz gerçekten juda yakishikli kesinlar. Kuyov jo'ralarimiz uchun Rayim oshnasi, to'g'ri dedimmi? Rayim oshnasi atayin kuyov jo'ralarimiz uchun qo'ydi. Kostyum shimlar yarashgan, to'yda qizlar talashgan deb kuyov jo'ralarimiz uchun 100 lira plyus. Barchalarini o'rtaga taklif qilamiz. Mansurni oshnalariman deganlar o'rtaga kelsinlar. San'atkorlarimiz, umidlarimiz faqat kuyov jo'ralarimiz uchun. Mana Mansurning to'ylari xotira qolsin. Kuyov bo'lmagan yigitlarimiz Mansurday kuyov bo'lsin. Nasib bo'lsa to'ylaringizda xizmatda bo'laylik deb kuyov jo'ralarimiz uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Salomat bo'lingizlar. To'yimizni eng bezagan kuyov jo'ralarimiz bo'ldi. Omon bo'lingizlar. To'ylaringizda Mansurjon, Nigorafon oyoqlari yerga tegmasdan ham xizmatda, ham izzatda bo'lsinlar deb aziz mehmon do'stlarimiz, qarindosh urug'larimiz, yaqinlarimiz, opaxonlarimiz, ammalarimiz, xolalarimiz, tog'alarimiz. Mana shuni bilan bugungi kechamizni oxirini yakunlar ekanmiz. Berdikabulovlar xonadonini hurmatlab izzatlab kelgan, Eshmurzayevlar oilasiga qadamini ayamasdan to'ylarini muboraklab kelgan barcha qarindosh urug'larimiz, yaqinlarimiz hamda kuyov jo'ralarimiz. Kelganlaringiz uchun katta-katta rahmatlar aytamiz. Har birlaringizning xonadonlaringizga shunday to'ylar yarashsin. Xonadonlaringizda to'ylar bo'lsin, to'ylaringiz to'yga ulashsin deb bugungi to'yimizni podshosi Mansurjon yonlariga yarashgan go'zal malinkasi Nigorafon bilan umrboqiy baxtli yashasin. Baxtli xonadonning baxtli kelin kuyovlari bo'lsin. Nasib bo'lsa, mana shu kelin kuyovlarimiz quchoqlariga farzandlar yarashib, ona ota bo'lsinlar, ona otasining yoshlariga yetib yursinlar deb onasi bilan otasini davramizga taklif qilamiz. Agar yoshlarimiz uchun bir duo berish niyatlari bor bo'lsa, kelib duo berib ketsin. Yoshlarimizni otasini ham sahnamizga kelishlarini so'raymiz. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlaridek, bugun to'ylarimizda qatnashgan barcha qora ko'zlarga shunday to'ylar nasib qilsin. Kelin bo'lmagan qizlarimiz kelin bo'lsinlar, kuyov bo'lmagan o'g'illarimiz Mansur kabi kuyov bo'lsinlar. Xonadonlari to'ylarga to'lsin. Bugun xonadonni hurmatlab kelgan Jumanazar akamiz ila Jumgul opamiz qo'sha qarab mana shu farzandlaridan quchoqlariga nabiralar yarashsin. Nabiralarini ko'paytirib, birgalikda Xudo taraf bilan birgalikda ko'paytsinlar, birgalikda ko'tarsinlar. Mana shu farzandlarni jonlari sog' bo'lsa, nasib bo'lsa, Antaliyaga ta'tilga ketsinlar. Nasib bo'lsa mana shu farzandlari jonlari sog' bo'lsa, Parijni ham ko'rsinlar. Mana shu farzandlarning jonlari sog' bo'lsa, nasib bo'lsa, Makka yu Madinaga borib hoji ona, hoji ota bo'lsinlar. Navbat kelsin sizlarga, keyin navbat bizlarga deb Mana shu farzandlaringizni bugungi to'ylari bilan qutlab, to'yimizni yakuniga yasab, otasidan bir duo olsak. Barchamizga rahmat. Baxtli bo'lsin, baxtli bo'lsinlar. Qo'li qizi ko'p bo'lsin. Ularni juda nasib qilsin. Eng baxtli boshqalar nasib qilsa shu kelinimiz ham shunday yaxshi kelin bo'lsa, buni ko'rgan odamlar shunday kelin bo'lsa, ular shunday havas qilsinlar, shunday kelin bo'laylik nasib qilsa. Shunday kelin bo'laylik, ammo shunday yaxshi kelin bo'lsin nasib qilsa. Baxtli bo'linglar, taxtli bo'linglar nasib qilsa. Hech qachon yomonlik qilmanglar. O'g'il qizlarni ko'p bo'lsin nasib qilsa. Atalarına, ninalarına hamisha shunday Akamiz bo'lsin. Nasib qilsa shunday yaxshi kelin, yaxshi rahmat. Tug'ilganimizga rahmat. Amin. Baxtli bo'lsin, baxtli taxtli bo'lsin Xudojon. Amin. Salomat bo'ling, duolaringiz qabul bo'lsin. Mana farzandlaringizdan nasib bo'lsa quchoqlaringizga nabiralar yarashib, qaynotasining dedagi kabi kelinimiz Nigora opani hayotga indirgan ona otalariga boshimiz yerga tegguncha ta'zim qilamiz. Mana shunday go'zal qiz buyutgani uchun, ko'targani uchun deb omonlik tilaymiz, sog'lik bo'lsin, shu farzandlarimiz huzurini ko'rib yursin. Mansurjon Nigora opa bilan qo'sha qarib, bir yil so'ngra xonadonida beshik to'yi bo'lsin nasib bo'lsa. Xonadoniga beshik to'yga kelsinlar deb. Bundan bir yil shu o'g'lim qayga o'xshagan, bundan bir yil shu qo'ygan. Xudoga shukur, mana bu yil eng baxtli nimamiz nevarali bo'ldi. Xudoga shukur, yana bu yil ikkinchi o'g'lim uylantirib qo'ydik. Eng baxtli odamimiz o'zimda. Nasib qilsa qo'ylar qo'yib ulashib ketdi. Hamma rahmat, sog' bo'linglar. Xonadonlaringiz to'ylari to'ylarga ularsin nasib bo'lsa, yana bir yil so'ngra deganlaridek quchoqlarga nabiralar yarashib, yana to'ylari davom etsin. Kelgan aziz do'stlarimiz, har birlaringizning xonadonlaringizga shunday to'ylar berarsin. Akamizni aytgani kabi farzandlar to'yini berish barchalarimizga nasib qilsin. Kelgan mehmonlarimiz sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Kelganlaringiz uchun katta katta rahmatlar aytamiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lib qo'sha qarasin. Kuningiz xayrli bo'lsin, yaxshi bo'lingizlar. Xizmatda bo'lgan videochi akalarimiz, ukalarimiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Sizlarning xabaringizda bo'lgan bugun qo'yimizning eng go'zal qo'shiqchisi Samarqandjon Xolqar. Omon bo'lingizlar. Yakasına bağlışım, cefer çekip de bağım. Kumren soy talaşa, beş onda gitti bağım. Hayırlıdır her zaman 30 babım. Hayırlıdır her sabah 30 babım. Çapan sen coş ilhamı çaldı şenore şenore yalandı marabımı yerler gitti babama yalandı doğrumu yerler akıttı babama. Yürek Telektalarımızı güzel tutmamızı marhamat. Marhamat, telektalarımızı güzel tutmamızı.